Yosh bolaning qulog'i og'rishida ota-ona aybdor. Ota-onaning ko'chada qilgan ishlari tufayli uydagi bola azoblanadi. Gap shundaki, ota-ona ko'chada sigaret chekadi yoki sigaret chekuvchilar bilan yuradi. Uyga kelib, bolani quchoqlaydi va bola bu holatda uchinchi qo'l chekuvchiga aylanadi. Bu holat passiv chekish emas, balkim uchinchi qo'l chekish deyiladi. Bunda bola kiyimlarda qolib ketgan, sochlarda qolib ketgan, mashina ichiga qolib ketgan tutun bilan nafas oladi va uchinchi qo'l chekuvchiga aylanadi. Hamma gap shundaki, quloq bilan tomoqni bog'lab turuvchi Yevstaxiy trubasi sigaret tutuni tufayli shishadi va bolaning o'rta qulog'ida suyuqlik to'planib qoladi. Buning natijasida u yerda bakteriyalar rivojlanib, quloqni shamollashiga, yallig'lanishiga olib keladi. Shuning uchun bola chekmasa ham, ota-onaning tutuni tufayli uning qulog'i doim og'rib, shamollab yuradi. Agar bu holat ko'p marta takrorlansa, bolaning eshitishi susayishi ham mumkin. Agar bu narsani bilmagan bo'lsangiz, videoni ota-onalarga jo'natib qo'ying.